Ana ladan etürgen eken sonra toydu. Alatmaz mı? Yo, endi men etürgenim yo, qardaş. Ya ana bol et qaldı değil mi ana videosu? Yo, jo'nat bana. Video katta video. Ana, asizmi? Ana. Ya endi bitta qarindoshimning to'yi bo'lganda hozirdi so'rashuvdi. Endi sizni chaqirishgan ekan, vaqtingiz yo'q ekan, men aytib berdim dedi. Bir marta ishlamadi emas. Va challenge'lariz ham aytib yurdi. Yo, kavertilik bo'ldi. Ya endi u challenge. Endi sam professional ashlubsan, sanga yarashmaydi. Ya hali bu to'yli deb. Yo, endi sam professional ustoz san'ati. Yo, sizga yaxshi emasmi aytganim? Yo, yaxshi, nu. Etmayman. Nu, to'yda g'alati. Yo, to'yda aytmayman. Bo'ldi, xo'p. Sen profesyonel xonadasan, sanki bu bitti. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Xo'p, rahmat. Uzr. Yo'q, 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 nima ham bo'lmaydi. Xo'p. Xo'p.